O'zbekistonning qadimiy shaharlarida yaratilgan amaliy bezak san'at namunalari bu yerda Italiyadagi davlat muzeylarida ham, shaxsiy kolleksiyalarda ham o'zining g'oyat yuksak badiiy sifati bilan ajralib turadi. Ushbu asarlar o'z-o'zidan ularni to'plagan tadqiqotchilar va kolleksionerlarning didi qanchalik nozik ekanidan dalolat beradi. Bu Alberto Levi'nin şahsi koleksiyasiga ham to'liq taalluqlidir. Mazkur koleksiya Italiyadagi o'zbek to'qimachilik mahsulotlarining eng yirik to'plamlaridan biridir. Ta'kidlash kerakki, ushbu asarlarning har biri zamirida Levi'lar oilasining ko'p asrlik tarixi yotadi. My grandfather first left for Turkmenistan. Mening bobom 19. asrning 2. yarmida avval Turkmanistonga, keyin esa Turkmaniston orqali O'zbekistonga borgan. U Buxoroda, Toshkentda, Samarqandda bo'lgan va gazlamalar savdosi bilan shug'ullangan. Bu yerlardan matolarni sotib olib, London, Hindiston, Amerikadagi tanishlari vositasida sotgan va ushbu noyob mollarni g'arb bozoriga olib kirish uchun mas'ul bo'lgan. Suzanalarni to'plash men uchun har tomonlama yoqimli ish, chunki bu ish menga mening oilam va ajdodlarimning ishlarini birlashtirish imkonini berdi. Alberto Levi sayohat va kolleksiya yig'ishga bo'lgan ishtiyoqini o'zining bobosi va otasidan meros qilib olgan. U o'z kolleksiyasini uzoq yillar davomida yig'ib keldi va bu asarlarning har biri o'zining turfa xil ranglari, naqshlari va eng kichik detallari bilan kishini hayratda qoldiradi. Shahrisab va Nurotadan keltirilgan an'anaviy suzanalar. Buxoroning taqiyapo'sh va ro'jolari, Toshkentlik kashtachilar tomonidan yaratilgan ko'p sonli joynamozlar, gul ko'rpalar, yuksak mahorat bilan tayyorlangan asarlardir. E'tiborlisi, ular o'zlarining mahalliy xususiyatlarining va maktablarini saqlab qolishgan. Bu buyumlar asrlar davomida to'qimachilik san'atida chuqur falsafiy ma'no, muqaddasotga aylangan obrazlar, shoirona timsollar bilan to'ldirilgan badiiy mezonlar va qonun-qoidalar tizimi yaratilganidan dalolat beradi. Ro'jo o'ta noyob bo'lib, unda gulli bezaklarning an'anaviy tasvirlari bilan bir qatorda arab alifbosida kashta bilan tikib yozilgan bir nechta misralar ham joylashtirilgan. Kashta tikish jonli an'ana sanaladi. Qizil va pushti ranglarning orasidagi mayin, nozik farqlar, iplarni ro'yan ildizlari, gulxayri gullari va anorning po'chog'i, zafaron va piyoz qobig'idan olingan tabiiy bo'yoqlar bilan bo'yash orqali hosil qilingan. Ko'k rangga bo'yalgan iplarga nil bo'yog'i ishlatilgan. Bu yerda biz oilaviy meros bilan bog'liq juda qiziqarli mavzuga daxldormiz. Shu sababdan men ushbu ajoyib matolarni o'rganish, bilish va tadqiq qilishdek ajoyib imkoniyatga egaman. Sharqshunos olim Francesca Fiorentina ko'p yillardan buyon Alberto Levi'ning kolleksiyasini o'rganib keladi. U Buxorodan keltirilgan astari adrasdan tikilgan yana bir noyob kashtani namoyish qildi. Ushbu namuna Buxoroning mumtoz kashtachilik naqshlari nusxalaridan biri bo'lib, ikki tomonlama qadrli sanaladi.